Ben sizga bir zo'r narsa aytaymi? Hech qachon qiynalsangiz ham, yiqilsangiz ham dardingizni birovga aytmang. U meni zo'r do'stim edi yoki bu dugonam boshqacha yoki bu meni sevganim edi. 20 yil yostiqqa bosh qo'yganingizga aytmang. Ayollarga bir kelgan aytaman. Hech qachon bandaga dardingizni aytmang, kulgi bo'lasiz xolos. 40 yil bitta yostiqqa bosh qo'yganingizda bir kun o'sha zaif tomoningizdan xun yo'radi. Ko'tara olmaysiz. Dardingizni faqat onaga ayting. Ota-onasi borlar. Agar ota-onasi bo'lmasa, bir chekkaga o'tib xun yig'lab bo'ldi, chiqib ketadi. Bandaga hech qachon hech kimga ishonib dardingizni aytmang, kulgi bo'lasiz xolos. Hozir do'stlik ham, sevgi ham manfaat ustida.